mushuk bilan bog'liq qiziqarli yoki kulgili voqea bo'lganmi? Bir safar bizga bir mushukcha olib kelishgandi. Boshida u ancha qo'rqdi, lekin keyin bizga o'rganib ketdi. Men esa uning yurishiga maftun bo'ldim. Qadamlarini shunchalik chiroyli tashlardiki, xuddi nafis va jozibali malikalardek. Yurishini kuzatish juda ham yoqimli edi. Ha, albatta bo'lgan. Bizda Persik ismli mitti mushukcha bor edi. Bir kuni oynaning yonidan o'tib ketayotib, o'z aksini ko'rib qoldi. Qarasa, oynada yana bir mushuk. Shunda u darrov tik turib oldi. Go'yoki hujum qilgandek oynaga sakray boshladi. O'ziga qarab miyovlab, sakrab, nimalar qilmadi deysiz? Rosa kulgili bo'lgandi. Endi esa o'sha oynani aylanib o'tadi. Hatto yaqinlashmaydi ham. Bir mushukcha olib kelingandi. Men unga suv quyib, qanday ichishini kuzatishga qaror qildim. Ishonasizmi, u suvni odatdagi mushuklar kabi to'g'ridan-to'g'ri ichmasdan, oldin panjasini suvga botirib, keyin uni yalab ichdi. Juda odobli, xuddi haqiqiy xonimlardek o'zini tutdi. To'g'risi meni hayron qoldirdi. Buni kuzatish haqiqatan ham juda qiziqarli edi.